Tayson tog'a, nima qilyapsiz bizni skladda? Tayson tog'alar nima qiladi? Kolasi oktagon ligadan uncha foyda qolmagandan keyin firma ochdim. Samarqanddan olib ketyapman. Nima qiladi Tayson tog'a? Ishlash kerak, soqqa bosish kerak, pul topish kerak. Bo'lsin akalar, xalqqa bo'lsin, mana ko'rishlaringiz mumkin. Chempion jimlari mana. Mana ko'ryapsizmi aka? Mana ko'ryapsizlarmi? Molingiz yarim satr sut bersa, buni yegandan keyin bir satr bo'ladi. Ho'kizlaringiz ichida 40% proteini bor, kachak bo'ladi menga o'xshab. Ko'rmoqchimisizlar? Ko'rmoqchimisizlar mana? Nimani ko'rmoqchisizlar? Mana. Mana akalar. Mana. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Bunaqa jemlar faqat chempion jemlardir. Shoshilib qolinglar, boshqa jemlarga o'xshatmanglar akalar. Pirit, somon pirit, tirinti tigadi akalar. Men sizni tanishtirib o'taman. Samarqand shahar eski lift zavod orqasi do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Chempion jem qancha yil bo'lsa kelaverasiz aka, qancha kerak bo'lsa. Chempion shu yerda chempionlik qildi do'stlar. Kelaverasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib, akalar bog'lanaverasizlar, olib ketaverasizlar. Bunaqasi faqat Tayson tog'alarga.